Shohruxxon, yaxshilab e'tibor ber, endi eslagandirsan. Eslamadim. Eslamadim. Kimsan? O'rtog'im, qarindoshim, sinfdoshim, kimsan? Mani ustimga kelding. Eslat. Shunaqadasizlar, bitta konsert qo'yib, bitta qo'shiq aytib, звезда bo'lasizlar. Yaxshilab esla. A kim? Jizzaxda to'yda, Abdusattor akam to'yida 5000 qistirganmidim? Hey, manga bir kunda nechta to'yga boraman, nechta odam qistiradi, qayerdan eslayman man seni? Eslamading a? Yo'q. 5000 ni bu yoqqa ber. Maydam yo'q man. Hoy, shunaqadasizlar ha, pulni olib bergilaring kelmaydi. Mana deb odam bo'lgansan, bu yoqqa ber 5000 ni. Bori. Yo! Voy! 5000 ketdi.